Tasavvur qiling, mahalladan chaqirib yediryapmiz, bolamiz o'zi shuni yemagan. Shu ihsonmi? Yo'q, bu qabohat bu. Qo'y so'yib yediryapmiz. Uyda kelin xotinlarning qoni 7-6. Xotiningga yedir, keliningga yedir. Nima qilasan birovga yedirib? So'y o'sha qo'yni, molni. Uyga ilib qo'y. Yesin kelinlarimiz, qizlarimiz, xotinimiz yesin. Qoni 9, 10, 11 bo'lsin. Sog'lom onadan sog'lom bola dunyoga keladi. Biz yediryotibmiz. Bolamiz banan yemagan, mehmonga banan qo'yyapmiz. Uyimizda kirmoshni yo'q, ha desa. Dadami 40, e 40 sani o'shnaqa. Kirmoshini olib ber o'sha xotinga. Kirmoshini olib ber. Uyini asfalt qil, burushchatga ter. Bechora turpa olish biryotibdi kelin. Bu narsalarga kim e'tibor beradi? Dada bus issiq deyapti, bitta 400 dollarga bitta konserv qo'yib bermaydi. Ha, siz ehson qilaman. Ehson o'sha ku, ehson sizga. Ota-onaga bo'lgan ehson ehson-ku.